Hozir ham davlat amaliga ega bo'lish O'zbekistonda boyishning eng asosiy manbai mi? Shaxsiy manfaatlari bilan davlat manfaatlarini ajratishni hali oxirigacha o'zlari oxirigacha yetkazmagan. Aynan huquqni muhofaza qilish organlari O'zbekistonda korrupsiyaga botgan sohalardan hisoblanadi. Biz shunday tizimni yo'lga qo'ymoqchimizki, bir-birini tiyib turuvchi tizim yaratishni rejalashtiramiz. Davlat xizmatchilarining mol-mulki va daromadlari haliyam deklaratsiya qilinmayapti. Ataylab to'xtatib turilibdi, bu qonunni qabul qilinishini Faysalga solmayapti. Yo'q, unaqa emas. Assalomu alaykum. Bugun BBC mehmoni O'zbekiston korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi rahbari Akmal Burxonov. Agentlik faoliyatini sarhisob qilishga biroz erta bo'lishi mumkin, chunki u shu yil iyunida tashkil qilindi va Akmal Burxonov unga iyulda rahbar etib tayinlandi. Shu sabab asosan uning vakolatlari haqida suhbatlashsak, Akmal, assalomu alaykum. Eng asosiy vakolatlaringiz nimadan iborat o'zi? Rahmat, assalomu alaykum. Avvalambor taklif qilganingiz uchun minnatdorchilik bildiraman. Umuman O'zbekistonda mana shu so'nggi 3-4 yil ichida ko'ryapmiz, barcha yo'nalishlarda yangilik, yangi islohotlar amalga oshirilayotganini ko'rishimiz mumkin va aynan korrupsiyaga qarshi kurashish sohasi ham e'tibordan chetda qolmayotganini ko'rishimiz mumkin. Va o'sha siz aytib o'tgan joriy yilning, ya'ni 2020-yilning 29-iyunida O'zbekistonda korrupsiyaga qarshi kurashish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezidentimizning farmoni qabul qilingan va mana shu farmon asosida O'zbekistonda yangi mustaqil tuzilma korrupsiyaga qarshi kurashish agentligining tashkil etilganligi O'zbekistonda mana shu sohada ham, ya'ni korrupsiyaga qarshi kurashish sohasida ham davlat siyosati darajasiga chiqqanligi va davlat darajasida respublika darajasida bunga alohida ahamiyat berilishini boshlaganligidan dalolat. Va mana shu farmonni o'zidayoq bizni agentligimizga bir qator vazifalar qo'yildi. Eng asosiy, eng muhim vazifa agentlik hozirgi paytgacha hali bunday tizimda yo'q edi. Agentlik endi O'zbekistonda korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha davlat siyosatini shakllantiruvchi yagona tuzilma sifatida shakllantirildi. Va bu asosda demak alohida prezidentimizning qarorlari ham qabul qilindi. Unda demak korrupsiyaga qarshi kurashish agentligining aniq vazifa va yo'nalishlari belgilandi. Eng asosiy yo'nalishi nomidan ham aytishimiz mumkin, bu birinchi o'rinda korrupsiyaning kelib chiqish sabablarini o'rganish, tahlil qilish va muvofiqlashtirish bu ishlarni va umuman korrupsiyaga qarshi kurashish sohasidagi qonunchilikni takomillashtirish, amaliyotni yo'lga qo'yish va umuman mana shu sohadagi barcha o'rganishlar, tahlillar, qonunchilikni takomillashtirish, jazo muqarrarligini ta'minlash bo'yicha kompleks chora-tadbirlarni amalga oshiradigan bir tuzilma sifatida tashkil etiladi. Kurash deganda ko'plar albatta kurashni tushunadi va agentlik tuzilganda ham ko'plar qanday kurashar ekan degan savolni o'rtaga tashladi, ya'ni kuchi yetadimi, kuchi yetmaydimi? Siz nima deb o'ylaysiz? Vakolatlaringiz aynan korrupsiyaga qarshi kurashish uchun yetarlimi? Aynan tergov olib borish, surishtiruv olib borish va uni sudga oshirish kabi vakolatlaringiz bormi? Birgina misol, masalan, hali bu qonunchilikda yangi norma kiritilyapti, ya'ni ma'muriy surishtiruv o'tkazish yoki bo'lmasa huquqni muhofaza qiluvchi organlarga taqdimnomalar kiritish, so'rovlar yuborish, ya'ni bajarilishi majburiy bo'lgan. Bu qanaqa so'rov, qanaqa taqdimnoma bo'ladi amaliyotda? Bu albatta birinchi o'rinda o'sha tegishli tergov harakatlarini olib borish, tergovoldi harakatlarini olib borish bo'yicha so'rovlar kiritish, taqdimnomalar kiritish yoki bo'lmasa u yoki bu korrupsion harakatlar bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atish masalasini hal qilish kabi masalalar ham turibdi. Albatta biz harakat qilamizki, maksimal darajada mana shu qonunimizda agentlik to'laqonli O'zbekistonda korrupsiyaga qarshi kurashishda shu oldini olishdan boshlab, tahlildan boshlab o'sha har bir korrupsion huquqbuzarlik uchun javobgarlikni, jazoni muqarrarligini ta'minlay oladigan tashkilot bo'lishi uchun mana shu qonunchilikda ham barcha demak huquq hamda vakolatlarni berishni rejalashtirganmiz. Ana jinoiy ish ochish masalalarini hal qilish bo'yicha ham deb aytib o'tdingiz. Aynan jinoiy ish ochilsin deya talab kirita olasizmi siz ichki ishlar vazirligiga? Biz o'sha so'rovimiz taqdimnomamizda birinchidan jinoyatga, huquqbuzarlikka aloqador har qanday hujjatlarni talab qilib olish
imkoniyatiga, huquqiga ega bo'ladi, vakolatiga ega bo'ladi va eng asosiysi, agar agentlikda shubha bo'lsa, o'sha huquqbuzarlikda korrupsiya alomatlari bo'ladigan bo'lsa, ham jinoyat ishi qo'zg'atish, tergov oldi harakatini olib borishni so'rab, so'rov yuboradi. Yoki bo'lmasa jinoyat ishini qo'zg'atish va agar u qo'zg'atiladigan bo'lsa, ana shu jinoyat ishi harakatlarda yoki tergov oldi, tergov harakatlarida agentlik vakillarini moneliksiz ishtirok etishini nazarda tutuvchi, demak, normalarni ham hozir nazarda tutilmoqda. Korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha tergovlar yoki surishtiruv deganda ko'plar aynan tergovchilarni yoki qandaydir huquqiy ma'lumoti bo'lgan, tajribasi bo'lgan odamlarni tushunadi. Siz aynan adliya sohasida tajribaga egasiz va shu sohada ta'lim olgansiz. Sizning qo'lingizni ostida ishlayotgan xodimlarchi, ularda bu tajriba yoki ma'lumot, bilim bormi? Men bir narsani ta'kidlab o'tmoqchimanki, bugungi kungacha mustaqil O'zbekistonda korrupsiyaga qarshi kurashuvchi tuzilmalar bo'lgan. Ya'ni o'sha jinoiy ta'qib bilan shug'ullanuvchi, bilasiz, bu o'sha davlat xavfsizlik xizmati, o'sha oldi milliy xavfsizlik xizmati bo'lgan, ichki ishlar organlari, prokuratura organlari yoki bo'lmasa prokuratura huzuridagi departament shu korrupsiyaga qarshi yoki bu, demak, qilmishlarni, harakatlarni tergovi, surishtiruv ishlari bilan shug'ullanishga. Bu agentlik tashkil etilishi bilan endi nafaqat, demak, korrupsion jinoyatlarni fosh qilish yoki ularni o'sha sudgacha olib chiqish, tergov bilan shug'ullanish, surishtiruv bilan shug'ullanish. Balki mana men o'zim mana shu lavozimga, mana shu agentlikda ish boshlaganimdan beri ko'ryapmanki, biz hozirgacha, bilmayman, sal noto'g'riroq bo'lar balki, hozirgacha biz o'ylab kelgan korrupsiyaga qarshi kurashish hali bizda umuman, agar umumiy e'tirof etilgan mana shu standartlarni oladigan bo'lsak, hali 10dan 1 ham qilinmaganligidan dalolat beradi. Ya'ni jinoiy ta'qib, korrupsiyaviy jinoyatlar bo'yicha javobgarlikni belgilash u faqatgina bir qismi ekanligini tushunamiz. Mana hozir faoliyatimiz davomida ko'rdikki, bu yerda korrupsiyani keltirib chiqaruvchi omillar juda ko'p ekanligi. Faqatgina poraxo'rlik jinoyati yoki bo'lmasa o'sha davlatning mulkini talon-taroj qilish emas, oddiy davlat xizmatchisini xatti-harakatlaridagi bir faoliyat ham korrupsiya alomatlari ekanligini endi biz ochiq-oydin aytishni boshladik. Shundan kelib chiqqan holda men aytmoqchimanki, bizni agentligimiz faoliyatida faqatgina yuristlar, ya'ni huquqshunoslar bo'lishi yoki bo'lmasa o'sha ichki ishlar sohasidan, prokuratura sohasidan yoki xavfsizlik sohasidan chiqqanlar emas, balki bizga iqtisodchilar kerakligini, moliyachilar, taftishchilar, hattoki axborot kommunikatsiya texnologiyalarini yaxshi tushunadigan mutaxassislar kerakligi va mana shu shunga ehtiyoj borligini ko'rdim. Va bu farmonda ham ko'rsatib o'tilgandiki, mana shu konkurs asosida imkon qadar professional jamoani shakllantirish va bugungi bizni jamoamizda ana hozir deyarli bizni jamoamiz shakllantirildi va bu jamoada yuristlar ham bor, qaysidir qism iqtisodchilar ham bor, bojxona, moliya, soliq sohasida, hattoki axborot kommunikatsiya texnologiyalari sohasida ham, demak, biz mutaxassislarni jalb etishga majbur bo'ldik, chunki biz kundan kunga mana ko'lamini ko'ryapmiz, ayniqsa O'zbekistonning oxirgi paytdagi ochiqlik siyosatini ko'rganimizda shu ko'plab ma'lumotlarni biz ijtimoiy tarmoqlar orqali yoki ommaviy axborot vositalari orqali olganimizdan keyin har biriga imkon qadar reaksiya qilishga harakat qilganimiz, harakat qilishimizni talab etishini bois biz shunga yarashib tushunadigan mutaxassislarni jalb qilishga harakat qilmoqda. Surishtiruv olib borgandan keyin uni huquq muhofaza organlariga topshirasiz va sud organlari buni ko'rib chiqadi. Lekin ayni damda bu xalqaro indekslarda ham aytilgan, O'zbekistonning o'zida ham aytiladi. Aynan huquqni muhofaza qilish organlari O'zbekistonda korrupsiyaga botgan sohalardan hisoblanadi. Ularning safida korrupsiya o'zi shundoq ham yetarli. Qanday qilib o'zi safida korrupsiya bo'lgan tashkilotlar sizning talabingiz asosida qandaydir korrupsion ishni ko'rib chiqadi deb o'ylaysiz? Surishtiruv organlari bu ichki ishlarda ham bo'lishi mumkin, bojxona idoralarida ham. Masalan, agar u bojxona idorasidagi agar qaysidir huquqbuzarlik sodir etgan shaxs bo'ladigan bo'lsa, biz, demak, boshqa idoralar orqali, ya'ni xavfsizlik idoralari, davlat xavfsizlik xizmati idoralari yoki bo'lmasa prokuratura idoralari orqali, departament orqali etamiz. Ya'ni biz shunday tizimni yo'lga qo'ymoqchimizki, bir-birini tiyib turuvchi va imkon qadar o'sha hattoki o'sha muhofaza qiluvchi idoralarda ham korrupsion jinoyatlarni bartaraf qilish va umuman o'sha barchasini, shu ishni, boshlangan ishni oxiriga yetkazish bo'yicha
demak tizim yaratishni rejalashtiryapmiz. Bu bo'yicha biz hozir ishlayapmiz, alohida hujjat ustida, ya'ni har bir huquqni muhofaza qiluvchi idora bilan o'zaro ishlash, hamkorlik qilish, ham o'zaro ishlash va eng asosiysi mana shu korrupsion jinoyatlarni fosh qilishda muvofiqlashtiruvchi bir hujjat ustida ishlayapmiz. Ya'ni shunday bo'ladiki, korrupsion huquqbuzarlik hech qaysi idora vakilini, hattoki huquq muhofaza qiluvchi idora bo'ladimi, hech qaysi idora vakiliga bog'liq bo'lmagan bir muhitni tizimni yaratish ustida ishlayapmiz. Albatta, javobgarlik muqarrarligini ta'minlashga harakat qilamiz va bugungi kunda ham bizga huquq muhofaza qiluvchi idoralarda ishlaydiganlarning xatti-harakatlari bo'yicha ham murojaatlar, arizalar kelib tushyapti va bu bo'yicha ham biz o'sha jinoiy javobgarlik, ya'ni jazo muqarrarligini ta'minlash bo'yicha faoliyatimizni olib boramiz. Korrupsiya bo'layaptimi, bo'lmayaptimi, buni aniqlashning yo'llaridan biri bu davlat xizmatchilarining daromadlari va ularning mol-mulkini aniq bilish. Bu bir yo'li. Mana shu narsa O'zbekistonda ham muhokama qilindi. Davlat rahbarining o'zi o'tgan yil bu haqida gapirdi. Bu tez amalga oshirilishini aytgandi, ammo hozirgacha davlat xizmatchilarining mol-mulki va daromadlari, ularning yaqinlari, oilalarining mol-mulki va daromadlari haliyam deklaratsiya qilinmayapti. Bu deklaratsiya qachon qabul qilinadi deb o'ylaysiz va qachon ishga kiradi bu narsa? Korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha siyosiy iroda borligini mana bir necha marotaba ta'kidlab o'tyapmiz. Siz ham gapirib o'tdingiz, prezidentimiz ham bir necha marotaba aytdilar. Eng katta 3 ta yangilik bo'lishi kutilyapti shu kunlarda. Birinchisi, bu demak normativ huquqiy hujjatlarning antikorrupsion ekspertizasi to'g'risidagi qonun. Ya'ni bundan buyon har bir qabul qilinadigan o'sha hokimiyat darajasidagi, mahalliy hokimiyat darajasidagi qarorlar bo'ladimi yoki o'sha hukumat darajasidagi yoki qonunlar bo'ladimi, ular qabul qilinishidan oldin antikorrupsion ekspertizadan o'tkazilishi rejalashtirilmoqda, ya'ni alohida qonun bilan tartibga solinadi. Ikkinchisi, shu paytgacha ko'p ham e'tibor bermagan, lekin shu payt mana hozirgi kunda juda ko'p ko'tarilayotgan masala davlat xaridlari masalasi. Ochiqlik, shaffoflikni ta'minlovchi, demak, davlat xaridlarini tartibga soluvchi qonunchilik takomillashtirish masalasi. Va eng asosiy yana 2 ta qonun, bu ko'p yillardan beri muhokama bo'lyapti. Birinchisi, bu davlat fuqarolik xizmati to'g'risidagi qonun va undan kelib chiqqan holda, demak, davlat xizmatchilarining xarajatlari, mol-mulklari, daromadlarini deklaratsiyadan o'tkazish va manfaatlar to'qlashuvi to'g'risidagi qonun loyihasi. Bu ko'p marotaba aytilganidek, 29-iyundagi farmonda ham keltirib o'tilganidek, ushbu qonunni ishlab chiqilishi uchun eng asosiy mas'ul bo'lgan idora bizning agentligimiz hisoblanadi. Bu qonun loyihasini biz yozib tugatdik xorijiy ekspertlar bilan. Jahon bankining bizga ekspertlari yordam berishdi, Birlashgan Millatlar Tashkilotining ekspertlari yordam berishdi. O'ylaymanki, bu hech qanaqa ommaviy axborot vositalarida, ijtimoiy tarmoqlarda shunaqa fikrlar ham bildirilyaptiki, ataylab to'xtatib qurilibdi bu qonunni qabul qilinishini paysalga solmayapti. Yo'q, unaqa emas. Bizda texnik jihatdan, demak, bu qonun loyihasi ustida ishlandi, takomiliga yetkazildi. Loyiha tayyor, shu kunlarda men sizni ishontirib aytamanki, davlat xizmatchilarini mol-mulklari hamda daromadlarini deklaratsiyani nazarda tutuvchi qonun loyihasi shu kunlarda jamoatchilik muhokamasiga qo'yiladi va jamoatchilik muhokamasidan so'ng buni albatta biz prezident administratsiyasi hamda parlamentga qonun sifatida qabul qilishga kiritamiz. Shu yil ichida kiritiladi. Transparency'ning bir hisobotida O'zbekistonda davlat amali boyishning eng asosiy manbai bo'lib qolyapti degan joyi bor edi. Siz mana shu bayonotga, mana shu gaplarga qo'shilasizmi? Haqiqatdan hozir ham davlat amaliga ega bo'lish O'zbekistonda boyishning eng asosiy manbaimi? Endi agar antikorrupsiya ko'zi bilan qaraydigan bo'lsak, korrupsiyani keltirib chiqaradigan shart-sharoit bu albatta davlat xizmati birinchi o'rinda. Korrupsiya ham birinchi o'rinda davlat xizmatida va korrupsiyadan olinadigan daromadlarning eng ko'pini, demak, davlat byudjeti mablag'lari tashkil qiladi. Bu nafaqat O'zbekistonda, boshqa davlatlarda ham aksiya, ayniqsa o'sha Transparency International kabi tashkilotlarning reytinglarida past o'rinlarda turgan davlatlarni qaraydigan bo'lsak, afsus bilan aytamizki, u yerda, demak,
davlat amalidan, davlat xizmatidan foydalangan holda mana shu korrupsion jinoyatlarni, ya'ni davlat mulkini talon-taroj qilish hollari ko'pligi uchun. Va O'zbekiston ham bundan istisno emas. Mana biz o'sha tahlillarimiz ham shuni ko'rsatyaptiki, oxirgi paytda shunaqa tendensiya ketyaptiki, biz hozirgacha o'rganganimiz poraxo'rlik, pora olish, u odamni o'sha davlat xizmatchisi yoki bu shaxsning pulini olish bu bir masala bo'ladigan bo'lsa, hozir ko'proq davlat mablag'larini o'zlashtirish, o'sha davlat xaridlarini amalga oshirishda, davlat byudjet mablag'larini, demak, noqonuniy sarflash holatlarini juda ko'p kuzatyapmiz. Bu albatta o'sha korrupsiyani bevosita davlat xizmatchilari orasida keng tarqalganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni boya siz aytgan o'sha atkat, ya'ni samarasiz xaridlar, shu ham shunga kiradi, to'g'rimi? Manfaatlar to'qnashuvi. Akmal, o'zingizning oldingizda eng qiyin bo'lgan hozir vazifalar qanday deb his qilyapsiz? Nimalar sizga eng ko'p qiyinchilik uyg'otyapti? Hozir mana shu qisqa vaqt ichida nimalar sizga eng qiyin bo'lib ko'rinyapti? Eng qiyin masala jinoiy ta'qib, o'sha siz boshida aytib o'tilgan tergov harakatlarini olib borish yoki bo'lmasa jinoiy ish qo'zg'atishga erishish, bu qiyin emas deb o'ylayman. Bu bo'yicha bizda tajriba ham bor, amaliyot joyiga qo'yilgan, tizim ishlayapti, korrupsion jinoyatchilar aniqlanyapti, jazosini olayotganligini ko'rishimiz mumkin. Statistikadan ham buni juda yaxshi bilamiz. Bizni oldimizda turgan mana shu tahlillarimizdan kelib chiqib bir narsani ko'ryapmizki, davlat xizmatchilari, afsuski O'zbekistonda hali davlat idoralari vakillari, davlat xizmatchilari hali u yoki bu harakatlarini, ya'ni shaxsiy manfaatlari bilan davlat manfaatlarini ajratishni hali oxirigacha o'zlari oxirigacha yetkazmagan. Mana shuni biz yo'lga qo'yib ola olsak, mana shu xorij tajribasidan kelib chiqib, mana prezidentimizni o'sha bir qancha yig'ilishlar o'tkazildi korrupsiyaga qarshi kurash bo'yicha. Mana siyosiy irodasi o'laroq prezidentimizni davlat idoralarida biz compliance nazorat tizimini yo'lga qo'yishni joriy qilishni boshladi. Bu yangi so'z. Agar mana shuni davlat idoralari vakillari shuni oddiy so'z sifatida, qoida sifatida qabul qilishni o'rganishsagina biz qaysidir o'zgarish qila olamiz. Eng qiyin bo'layotgan narsa shunda bo'ladi. Biz mana hozir 26 ta vazirlik idoralarida ichki o'sha korrupsiyaga qarshi ichki nazorat tizimi, ya'ni compliance nazorat tizimini joriy qilishni boshlaganmiz. Aksariyat vazirlik idoralar o'zlari bilmaydi. Yoki ayniqsa mahalliy hokimliklar o'sha davlat xaridlarini amalga oshirishda, davlat byudjet mablag'larini sarflashlarida yoki o'sha orttirilgan byudjet mablag'larini sarflashda go'yoki ular bu mablag'lar o'zlari topgan mablag' deydigan, demak, davlat idoralari vakillari ham yoki bo'lmasa mani mehnatim bilan topib, men bo'lmaganimda shu idorada shuncha pul topilmasdi degan, demak, qarash ham bor. Shu narsani biz yo'qotishimiz kerak. Ya'ni va shuning ortidan bu qimmatbaho avtomobillarning xarid qilinishi, ayniqsa hozirgi. Albatta, agar u siz undan so'rasangiz, nimaga qimmatbaho avtomashina sotib olyapsiz desangiz, sizga javob tayyor, ularni bu davlatning mulki, men uyimga olib ketayotganim yo'q. Davlat ishi bilan shug'ullanyapman deyishi. Ular bu dunyo qarashini o'zgartirish kerakki, bu davlatning ishini qilayotgan bo'lsa ham, bu oddiy fuqarolarning soligidan kelgan mablag'lar hisobiga davlatning ishini amalga oshirayotgan tushuntira olishimiz kerak. Va ayni damda O'zbekistonda korrupsiyaga qarshi kurash ketayotganini bir ma'noda ko'rsa bo'ladi. Joylarda amaldorlar qo'lga olinadi, pora olayotgan aytaylik, u ta'lim mudiri bo'ladimi yoki shifokor bo'ladimi yoki hokimiyatda o'rinbosar bo'ladimi. Lekin bu ko'plar uchun qandaydir ko'rgazmali ishlardek ko'rinadi-da, bu qandaydir maishiy darajadagi korrupsiyadek ko'rinadi. Lekin sizning tashkilotingiz qanday darajada bo'lmasin, u yuqori darajada bo'ladimi, lekin nahang korrupsionerlar bo'ladimi? Ana o'shalarning ortidan ham tushib, ana shunday katta ishlarni ochishiga ishonasizmi siz o'zingiz? Bizning maqsadimiz katta ishlarni orqasidan yugurish emas. Yana aytib o'taman, katta jinoyat bo'ladimi, kichkina bo'ladimi, katta korrupsionermi, kichkinami, birdek javobgarlik muqarrarligini ta'minlash, buni ko'rsatib bermoqchimiz amalda ham. Lekin bizning maqsadimiz, eng katta maqsad mana shu eng kichkina korrupsion holat ham, eng katta korrupsion holat ham ertaga bo'lmasligiga o'sha korrupsion muhitni to'xtatish, mana shu korrupsion muhitni yo'q qilishga erishishdan. Bu birinchi o'rinda eng katta nima qilishimiz kerak? Ochiqlikni ta'minlash masalasi turibdi. Demak, o'sha davlat idoralarini, o'sha davlat xizmatchilarini, o'sha deklaratsiyami, boshqami
Demak, men aytmoqchimanki, bizda maqsad bu agentlik faqatgina pastdagi kichkina mayda korrupsionerlar bilan kurashadigan yoki faqatgina ularni ko'rsatib jamoatchilikka mana shu ishlar qilinyapti, bir yilda masalan 100 ta 200 ta shunaqa jinoyatchi qo'lga olindi deyish bilan hisobot uchun ishni olib borish maqsad emas. Maqsad bizning provardda maqsad u eng katta korrupsioner ham bitta bo'lsa ham eng katta korrupsionerni yo'q kamaytirish bitta korrupsionerni yoki bo'lmasa eng pastdagi eng kichkina o'sha eng kam o'sha pora olgan korrupsionerni kamaytirishga erishish. Shundagina biz natijaga erishganmiz. Ya'ni aytmoqchimanki, biz yashirmaymiz. Faoliyatimizda agar bo'ladi, chunki hozir shunaqa ko'ryapmiz o'zimiz ham, hali bizda korrupsiyani keltirib chiqaruvchi omillar bor. Bu bo'yicha demak, katta korrupsionerlarni ham ko'ryapmiz, kichkinalarni ham ko'ryapmiz. Barchasini birdek jamoatchilikka ko'rsatish va jazo muqarrarligini ta'minlash. Akmal, endi siz o'zingizga biroz shaxsiy savol bersam, sizni o'zingizga bu lavozim berilganida, siz shu lavozimga tayinlanganda qanday fikrlar sizni boshingizdan o'tdi? Bu siz uchun qandaydir keyingi davlat mansabiga o'tish uchun bir pog'onami yoki siz haqiqatan korrupsiyaga kurash borasida o'zingizda bir kuchli hissiyotlar bormi, o'zingizning oldingizga qo'ygan maqsadlar bormi? Men ochig'ini aytsam, keyingi pog'onani hali tasavvur ham qila olmayman. Ya'ni bu joyni men o'zimga tramplin yoki pog'ona sifatida qarash ham noto'g'ri bo'ladi. Chunki tashkilotning o'zini nomidan ham bu bilasiz, bu mustaqil tashkilot. Har qayerda, qayerda bo'lishdan qat'i nazar, bu davlat organi, davlat tashkiloti. Bu davlat tashkiloti to'g'ri, lekin men aytmoqchimanki, iyerarxiyada masalan undan keyin masalan korrupsiya agentligini faoliyatini muvofiqlashtiradigan bir keyingi masalan daraja hukumat darajasi deb ayta olmaymiz. Shu ma'noda aytmoqchimanki, bir qaysidir mansabga erishish uchun qaysidir lavozimga o'tishdagi bir bosqich keyingi bosqich deb aytish noto'g'ri bo'ladi demoqchiman. Birinchisi. Ikkinchisi, albatta men uchun kutilmagan bo'lgan bu lavozimni prezidentimiz tomonidan, davlat rahbari tomonidan ishonib topshirilishi. Lekin bu bo'yicha men tajriba ham bor edi, chunki men o'sha ham deputat parlament a'zosi sifatida, ham nodavlat notijorat tashkiloti jamoat tashkilotini vakili sifatida men O'zbekiston Respublikasi korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha idoralararo komissiyani a'zosi bo'lib hisoblanaman. Va shu yo'nalishda biz o'zimiz o'sha xalqaro hamkorlar bilan bir qator loyihalarni ishga tushirishni boshlagan edik. Ya'ni aynan jamoatchilikning ishtirokini ta'minlash bo'yicha antikorrupsion laboratoriya va bundan tashqari biz o'sha yuksalish milliy harakatida jamoatchilik bilan birgalikda biz so'rovlarni o'tkazayotgan edik, ya'ni aynan jamoatchilikning fikrini bilish bo'yicha. Shuning uchun bu mantiqiy davomi bo'ldi desak bo'ladi, chunki yangi yo'nalish emas. Bu yo'nalishda biz mana jamoat tashkilotlari bilan ham hamkorlikni davom ettirishni rejalashtirganmiz. Mana biz o'zim tashabbus bilan chiqdimki, agentlik huzurida jamoatchilik kengashini tashkil etish va mana shu jamoatchilik kengashining rahbari bevosita jamoat tashkilotining vakili bo'lishi va bu jamoatchilik kengashi bizni agentligimiz ustidan kerak bo'lsa nazoratni amalga oshiradigan, bizni faoliyatimizni muvofiqlashtirishga yordam beradigan va har bir xodimimiz bo'yicha baho beradigan bir tuzilma tashkil etishni ham o'zim shu taklif bilan chiqdim. Rahmat sizga, Akmal Burxonov, katta rahmat intervyu uchun va bu murakkab ishingizda sizga omad tilaymiz. Rahmat. Katta rahmat. Sağ bo'ling.